Do'stlar, mana tank skuter, puli 5,5 million, bo'ladigan joyi 5 million, manzil Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahar, yetkazib berish xizmati yo'q, faqat naqd pulga sotiladi. Ikkita balon yangi, mayda chuyda ishchilari bor. Mana bunday baloncha краска bilan sepgan ekan. Mana shasiga bitta yorug'chasi bor ekan. Фара, поворотный, hamma narsasi ishlaydi. 4,5 ming yurgan ekan. Hozir endi bir qo'llab zavod qilolmadim. Shu do'stlar, olayotgan bo'lsalar, telefon qilinglar, iltimos. Mana Minsk mototsikl bor, puli 2,5 million, bo'layotgan joyi Yavaga Xitoy motor qo'yilgan, 8 million, ozgina o'tib berayotgan joyi bor. Mana puli 8 million, bo'layotgan joyi 7,5 million, kaska ham qo'shib beriladi. Texpasportlari yangi образец, karbyuratorlar yangi, чётко yurib turibdi.